Selamun aleyküm demek bir gün glutamatamin eklatası ve gamma aminomu kislota neyromediyatör hakkında gebleşemiz. Hop glutamatamin eklatası organizmdeki en köp amin ekstazalardan biri. Glukogenik amin ekstata tüzülüşü berilgen. Bu glutamat amin ekstazalıktan da çıkarı merkezi nevi sistemasında kuzlaşı tüçü neurotransmitter vazifesini ham beceredi. Bu özünü metabolizm davomida bir necha yo'nalishga kirishi mumkin. Shulardan bittasi glutamat dekarboksilaza fermenti ta'sirida gamma aminomonokislotani, ya'ni GAMAK, ingliz adabiyotlarida bu GABA deb yuritiladi, ya'ni gamma aminobutirik asidga aylanadi. Bu gamma aminomonokislota bizda ingibirlovchi neyrotransmitter, ya'ni markaziy nerv tizimasida ingibirlovchi neyrotransmitter. Bizda glutamat dekarboksilaza fermentiga vitamin B6 kofaktorlik qilarkan. Xo'p, mana ko'rib olsak, mana markaziy nerv tizimasidagi hujayralar, demak, chap tarafimizda GABAergik neyron, ya'ni shu postsinaptik sohasidagi vezikulalarda GABAni ajratadi va o'ng tarafimizda glutamatergik neyron glutamat shu sinaps bo'shlig'iga glutamat ajratadi. Xo'p, glutamatni o'zi bilamiz. Turli xil nimalardan hosil bo'lishi mumkin? Yo'nalishlarda glutamindan hosil bo'lishi mumkin yoki shu limon kislotasi siklidagi alfa keta glutarat molekulasidan hosil bo'lishi mumkin. Bu yerda belgilangan mana glutamindan hosil bo'lgan yoki limon kislotasi siklidagi alfa keta glutaratdan hosil bo'lgan glutamat tepadagi reaksiyada ko'rganimizdek glutamat dekarboksilaza vitamin B6 kofaktorligida GABAni hosil qiladi. Mana o'sha GABA hosil bo'ldi. Bular sinaps bo'shlig'i ajriladi va o'zini ingibirlovchi funksiyasini bajaradi, ya'ni ingibirlovchi neyromediator o'zini tegishli GABA retseptorlarga ta'sir qilish orqali funksiyasini bajaradi. Bu retseptorlar ham metabotrop yoki ionotrop retseptorlar mavjud. Metabotrop retseptorlardan bittasi bu GI bo'yicha ishlaydi va u kaliy ionini tashqariga chiqishiga olib keladi. Ionotrop bo'ladigan bo'lsa, ular xlor ioni bilan ishlaydi va xlorni hujayra ichiga olib kiradi. Bilamiz, qachon hujayra ichi manfiylashsa yoki hujayra tashqarisi musbatlashsa, bu giperpolarizatsiya bo'lib, ingibirlovchi holat bo'ladi. Qachon hujayra ichi musbatlashsa yoki tashqarisi manfiylashsa, bu depolarizatsiya bo'lib, qo'zg'atuvchi holat bo'ladi. Shuning uchun bu GABA ikki xil holatda, metabotrop holati ham, ionotrop holati ham giperpolarizatsiyani chaqirib, ingibirlovchi ta'sir qilyapti. Xo'p, o'zining ta'sirini qilgandan keyin u qaytadan astrosit o'ziga emas, astrosit hujayralarga so'riladi tegishli oqsillar yordamida va u yerda GABA limon kislotasi sikliga kirishib ketadi. Bu bir qancha oraliq reaksiyalardan keyin suksinat molekulasini hosil qiladi. Shuning uchun mana bu limon kislotasi sikliga kirishgan uchun glukogenik amin kislotasi dedik. Xo'p, suksinatga kirishgandan keyin u limon kislotasi siklini davom ettirib qaytadan mana alfa keta glutarat hosil qiladi. Alfa keta glutarat keyincha glutamatga aylanadi. Ya'ni bu yerda astrositda glutamat sintezi kechyapti. Glutamatdan keyin glutaminaza ta'sirida glutamin hosil bo'ladi va glutaminni keyinchalik astrosit yo'q qaytarib shu GABAergik neyronga berish mumkin. Mana glutamin, keyin glutamindan yana glutamat hosil qilib olish mumkin. Yoki mana bu glutamatergik neyronga berishi mumkin astrosit. Glutamatergik neyronga beradigan bo'lsa, mana glutamin kirdi GABAergik neyronga, glutamatga aylanishi mumkin. Glutamatga aylangandan keyin u vezikulalarda saqlanadi va qachon ajraladigan bo'lsa, u yerda qo'zg'atuvchi ta'sirni keltirib chiqaradi o'zining glutamatergik retseptorlarga ta'sir qilish orqali. Bundan tashqari, mana bu glutamatergik neyrondagi glutamat limon kislotasi siklidagi alfa keta glutaratdan ham hosil bo'lishi mumkin. Mana bu nimadagi glutamatning metabolizmida qisqacha, ya'ni glutamat va gamma aminomonokislotasining ta'siri. Kamchiliklar uzr, keyingi mavzularda ko'rishguncha.